Buyuk sarkardalar. Amir Temur. Dunyoning 27 mamlakatini musahhar qilib bir bayroq ostida birlashtirgan, umri davomida 1000 dan ortiq jang o'tkazgan va ularning barchasida g'alaba qozongan, jang maydonlarida bir marta ham yengilmagan buyuk sarkarda sohibqiron Amir Temur milodiy 1336-yilning 9-aprelida Kesh yaqinidagi Xo'jailg'or qishlog'ida tug'ilgan. Otasi Amir Tarag'ay Barlos qabilasining nufuzli oqsoqoli, onasi Tegina xotun ziyoli xonadonda tug'ilib voyaga yetgan. Buxoro ulamolari peshvosi Alloma Ubaydulloh al-Buxoriyning qizi bo'lgan. Bolaligidanoq tabiatan bosiq, zehni o'tkir Temurbek dastavval maktabda saboq oldi. Ustozlar nazoratida kamonda o'q uzish, nayza tutish, otlarni saralash, ov qilish, chavandozlik va qilichbozlik sirlarini teran o'rgandi. 1358-yilda Mavarounnahr hukmdori Amir Qozog'on o'ldirilgandan keyin mamlakat 10 ga yaqin bekliklarga bo'linib ketadi. Parokandalik avj oladi. Ana shunday vaziyatda tarix maydoniga kirib kelgan Amir Temur o'zboshimcha amirlar boshini bir joyga qovushtirishga bel bog'ladi. Og'ir kurashlardan keyin 1370-yilda vaqti yetib hokimiyat tepasiga keldi. Samarqandni saltanat poytaxti deb e'lon qildi. 1391-yilda To'xtamishxon bilan jangga borayotib, Dashti Qipchoqda, hozirgi Qozog'iston Respublikasi Ulutov yonida ulkan toshga eski o'zbek tilida xotira satrlarini o'ydirib yozdirganda, o'zini Turon sultoni Temurbek deb atadi. 35 yil hukm surgan sohibqiron Amir Temur Markaziy Osiyo hududlarini yagona markazlashgan davlatga birlashtirdi. Hind va Gangadan to Orol dengizigacha, Tianshandan to Bosforgacha ulkan imperiya barpo etdi. Amir Temur yengilmas sarkarda sifatida dunyoga dong taratgan. Uning 3 yillik, 5 yillik, 7 yillik yurishlari tarixdan ma'lum. Bu urushlar imperiya hududlarini kengaytirish bilan birga savdo yo'llarini egallash, kutilayotgan turli xatarlarning oldini olishda ham muhim o'rin tutgan. Sohibqironning yurishlari Xitoyda Ming sulolasi davlat boshiga kelganda mo'g'ullarning Xitoyga solayotgan xavfini bartaraf etdi. Oltin O'rda xoqoni To'xtamishxon bilan 1391-1395-yillarda olib borilgan murosasiz janglar Rossiyani mo'g'ullar zulmidan xalos qildi. Rus xalqiga xolisona markazlashgan davlat tuzish imkoniyatini yaratib berdi. Usmonlilar imperiyasi ustidan qozongan g'alabasi esa Yevropani Usmonlilar mustamlakasidan qutqarib qoldi. Uni Yevropa xaloskoriga aylantirdi. Amir Temur nafaqat o'z mamlakatida, balki boshqa yurtlarda ham bunyodkorlik ishlariga katta e'tibor qaratdi. Dastavval Samarqandni dunyoning eng obod shahriga aylantirdi. Butun mamlakatda yo'llar kengaytirildi, ko'priklar solindi, robotlar tiklandi, bozorlar orastalandi, binolar qad ko'tardi, xiyobonlar barpo etildi, bog'lar gullab yashnadi. Kuch adolatda shiori butun Turon davlati hududida axloqiy va ma'naviy mezonga aylandi. Amir Temur ulkan davlat arbobi sifatida Yevropa va Osiyo o'rtasida o'zaro aloqalarni mustahkamlashga xizmat qiladigan yagona makon yaratish choralarini qidirdi. Bir tarafdan Xitoy, Hindiston, ikkinchi tarafdan Fransiya, Angliya, shuningdek Usmonlilar imperiyasi, Ispaniya, Italiya, Misr va boshqa davlatlar bilan yaxshi aloqalarni yo'lga qo'ydi. Sohibqiron Amir Temur 1405-yilda Xitoy safariga borayotib, O'tror shahriga yetganda qattiq og'rib qoladi va bir necha kun og'ir dard bilan kurashib, 18-fevral, chorshanba kuni shu yerda vafot etadi. Ulug' hukmdor Samarqandda Amir Temur maqbarasiga dafn etilgan. Jahonning 4 mashhur sarkardasidan biri,
kuragi yerga tegmagan buyuk lashkarboshi, Xudo bergan salohiyatini to'la to'kis namoyon eta olgan, o'xshashi yo'q buyuk armiya qo'mondoni Amir Temur o'zining bunyodkorligi, adolati, tengsiz jasorati bilan tarixda qoldi. Amir Temur